sizlar o'zlaring yoqtirgan, yaxshi ko'rgan narsalaringizdan ehson qilmaguningizgacha sira jannatga bir yaxshilikka erisha olmaysizlar deydi Alloh taolo. Nimaniki ehson qilsangiz, albatta Alloh uni ko'rib, bilib turguvchi zotdir deydi. Qarang, hammamiz jannatga kirishni xohlaymiz. Hammamiz jannatdan umidvormiz. Allohim hammamizga nasib qilsin, hammamiz jannatlardan bo'laylik. Lekin Alloh aytayaptiki, o'sha joyga, o'sha yaxshilikka, jannatga erisha olmaysizlar. Unga kirish uchun, u yerda bo'lish uchun ko'p ishlar kerak. Avvalo u joy iymon ahlining joyi. Allohimga shukrlar bo'lsinki, sizni bizni iymon ahlidan qildi. Ana endi aytilyaptiki, bu joyda ochiq, oydin, ravshan holatda o'zlaringiz yoqtirgan narsa deyapti. Aytmayapti, yegulik, kiyim-kechak, oziq-ovqat, mashina, uy-joy demayapti. Hamma nimadandir ko'ra, nimanidir yaxshiroq ko'radi. Hammani tabiati, fe'li har xil. Kim nimani juda ham yaxshi ko'rsa, kimdir misol uchun oshni yaxshi ko'rar. Mana biz o'zbekmizku, to'g'rimi? Boshqa taomlarga ko'ra oshni yaxshi ko'rar. Kimdir sumarayni yaxshi ko'rar. Kimdir pokiza kiyinib yurishni yaxshi ko'rar. Kimdir hamma unga chiroyli muomala qilishni yaxshi ko'rar. To'g'rimi? Hammamizda har xil-ku. Alloh aytayaptiki, o'sha o'zingiz yaxshi ko'rganingiz bor-ku, hammamizga tegishli bo'laveradi shunda. O'zingiz yaxshi ko'rgan narsadan boshqalarga ham bering. Ularga ham ilining. Musulmonchilik shu. Haligi 3-4 kishi bo'lib yoki bir izdihom marosim sababli bir oldimizga bir tovoqda osh kelsa, biz o'tgan ulug'larimiz juda buyuk insonlar bo'lganda, ular har bitta odamga alohida oldiga kasala berib qo'ymagan. Tovoqda olib kelishning ham sababi bor-da, 3-4 kishi bitta tovoqda o'tirsa, avvalo bu haqda hadislar bor. Baraka kirish haqida. Qolaversa, bir-biriga oling deyishimiz bor, to'g'rimi? O'sha ham mana o'zi yeyotgan narsadan oling deyishlik mana shu hadisdan kelib chiqadi. Mana shu oyat karimalardan kelib chiqadi, qarang. Bu narsa o'z-o'zi shakllanib qolgan emas. Bizni ulug'larimizni Alloh rahmatiga olsin. Shunday yurtda, shunday insonlarni zurriyoti ekanligimiz sizni bizga katta faxr keltirish kerak. Ana Alloh taolo oyatda aytayapti, o'zingiz yaxshi ko'rgan narsadan ilinib bermaguningizgacha sizlar jannatga kira olmaysizlar, yaxshilikka erisha olmaysizlar, deyapti. Demak, bu Ramazon oyida ibodat deyapmiz, taqvo deyapmiz, yaxshilikka intilyapmiz, tavba qilyapmiz. Har kuni tarovehda nas'alukal janna na'udhu bika minan nar, do'zaxdan panoh so'raymiz, jannatga kirishingni xohlaymiz, sendan jannat so'raymiz deb har kuni aytayapmiz. Endi o'shanga loyiq bo'lgan ishlarni qilishga urinyapmizmi? Mana 3-4 kun vaqt qolyapti. Demak, mana shu ishlarni ham qilib olishimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam saharlikka turinglar, unda baraka bor dedi. Saharlikka turyapmizmi? Alloh roza tutinglar dedi. Tutyapmizmi? Mana shu qilinayotgan amaliyotlar qatorida, demak, agar bu ishga biz ozgina be'tibor bo'lib yoki o'zimizdan bo'lib bilmay qolgan bo'lsak, imkoniyat bor. Bu oyda hamma yaxshiliklarni hamma navidan qilib qolishimiz kerak. Hamma xilidan qilib qolishimiz kerak bo'ladi. Demak, oyat karimda aytilayotgandek, bir-birimizdan xalaqol, qo'ni-qo'shni, mahalla-ko'y, qarindosh-urug', aka-uka, hammamiz mana shundan ozgina, albatta katta nimadir qilib berish haqida ketmayapti. Imkoni bo'lsa qilib bersa juda yaxshi. Loaqal bir og'iz shirin so'z bilan. Ozgina mana Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam uyingizda sho'rva qilsa, ozgina suvni ko'paytirib qo'ying, qo'shniga bir kishini chiqarib qo'ying deydilar Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Shunaqa ozgina uyimizda eskilarimiz shunaqa edi, uyda issiqlik yopsa, darrov bittasini qo'shniga chiqarardi. Albatta chekkalariga, tandir chekkasiga somsa yopilardi-da, bahorasa ko'k somsalar albatta qo'shniga chiqarilardi. Uyda bir meva pishsa, albatta oldidan deb chiqarishlar bo'lar edi. Mana shu ta'limot, ota-bobomizdan kelayotgan ta'limot. Bu islom shariatining hukmlari ekan.